Bismillahirrohmanirrohim. Bu q harfi. Yuqorida o'tdi, yuqoridagi darsda mana bu bitta nuqta bo'lsa f, ikkitaga aylansa q bo'ldi. Xo'p, alohida shakli so'z boshida, so'z o'rtasida, so'z oxirida. Xo'p, o'qiyman. Qomarun. Faqat yodda tutamiz, q ni tepasidan a kelsa oga aylanadi. Xuddi r ni tepasidan a kelsa roga aylanar edi-ku, xuddi shunday. Qomaru. Ya'ni q ni asini oqil o'qiymiz. Tushunali? Qomaru. Oy degani qufl. Qufl mana bitta nuqta f, ikkita nuqta q. Qufl, q u f l. Qulf degani. Xo'p, qalam, qalam emas-da, qalam. Q ni tepasidan a kelsa o ga aylanadi, eslab qolamiz. Shunda qoqib o'qiymiz. Qalam, l harfi, m harfi. Qalam degani. Qirdi, qirdi, maymun. Qirdi, mana bu r harfi bitta nuqta qo'ysam z ga aylanadi. Qirdi. Ha? Mana bu D harf. Xo'p, mana lug'atlarni o'qiymiz. Qamar, oy. Qamar, mana bu M harf. Qufl, qulf. Qufl, L harfi bu. L ni o'rtada keladigan shakli, bu oxirda keladigan shakli. Qalam, qalam. Qalam, qalam. Suqa. Eslab qolamiz, bu Q sukunli bo'lsa, ya'ni to'xtab qolsak, tebratamiz. Xuddi B ni tebratdik-ku, ibn, ibnun, ibn qilib. Keyin J ni tebratdik. To'g'rimi? Endi Q ni ham tebratamiz. Suqa. Mana bu S harfi 3 ta nuqta bo'lsa, tepasida sh bo'ladi. Mana u vav. Suv qilib vavni o'qishga harakat qilmaymiz. Faqat uni cho'zamiz. Suqa. Bozor. Qirdi. Maymun. Ibriqa. Choynak. Q ni tebratamiz. Ibi. B ni tebratamiz. Q ni tebratamiz. Ibriqa. R ni isini cho'zaman. Ibriqa. Laqa laqa. Laqa laqa. Laylaka. Q ni tebratyapman. Laqa laqa. L, Q, L, Q. Agar bitta nuqta bo'lganda yoki bu yerda bitta nuqta bo'lganda, masalan, laf, laq bo'lardi. Ikkita nuqta, laq, laq, laylak. Xo'p. Bizga yozilishini o'rgatadilar. Mana Q, yarmi tepada, yarmi pastda bo'ladi. Alohida shakli. Oxirida ham xuddi shunday, lekin boshida va o'rtasida esa chiziqchani tepasida turadi. Qamar, oy degani. Qufl, qulf. Ibriqa. Ha, choynak. Ibi. B ni tebratdim, Q ni tebratdim. Nega? Chunki bularda to'xtayapman. Ibriqa. Choynak. Laqa laqa. Ha, Q ni tebratamiz. Laqa laqa. Laylak degani. Qalami ahmar. Qalami. Nima edi? Qalam bo'lganda qalam bo'lar edi. Oxiriga i qo'shsam, mening qalamimga aylanadi. Qalami. Mening qalamim. Ahmar. Nima edi ahmar? Mana. Qizil rangida. Ahmar. Qalamim qizil. M, R, H. H harfi. Bitta nuqta bo'lganda pastida J bo'lar edi. Bu nuqta tepaga chiqib qolsa qattiq H bo'lar edi. Ibriqa. Jadidi. Ibriqa. Jadidi. Yangi. Choynak. Va. Va. Jamil. Jamil. Ha? Va. Chiroyli. Mana. Pastda nuqta J. Umuman nuqtasi bo'lmasa H. Tepasi nuqta bo'lganda edi, x bo'lar edi. Tushunarli. Ibriqa, jadidi, jadidi, d harfi, d, y, j, v harfi, j, m, y, l harfi, q harfi, y harfi, r harfi, b harfi, r, m, h harfi. Bugungi darsimiz shundan iborat.